do'stlar, kecha Jahongir aka shu smechkalarni menga sovg'a qilib berdilar. Sovg'a uchun rahmat. Do'stlar, bu smechkani zo'r tarafi bor ekan. Agarda siz shu smechkani sotvasangiz, siz to'lagan pulni 1% saraton kasalligiga chalingan yurtdoshlarimizni davolash uchun ishlatilar ekan. Endi ta'mini ko'ramiz. Nech pulligini bilmadim-ku. Upakovkasi bogatiy ekan. Lekin katta ekan. Lekin men tishni chaqolmayman. Mazza ekan. Qo'lda chaqasimi yoki tishda? Kommentariyaga yozib boring. Voy mazza. Siz ham gazak smechkasidan sotib oling. Mazza qilib semishga chaqasiz hamda bir insonni tuzalib ketishiga sababchi bo'lasiz. Hammaga rahmat.